Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Siz xo'pmisiz, siz ha? Shunday. Sizni ana internetlarga ko'p ko'raman-da, ana mashhur insonsizda. Shunaqa. Shuning uchun ana sizni niyat qiluvdik aka to'yga. Bizani ham to'yimizda o'shanda qorningizni qimillatib bir qizdirib bering akajon. Nech pul bo'ladi? Endi 500 ko'kar yuribmiz. Bo'ldi, yozib qo'ying 5-chini, men ketdim. Nima aka? Ana bordi-ku halagi. Halagini murabboni bermaysanmi? Mana aka, hurmatingiz. Bunaqasi bo'lmaydi. Ha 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 ha. Mana